Kun xabari. 1-oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kuni. Shu kuni bizga saboq bergan hayot so'qmoqlaridan odamlab borishimizda ustozlik qilgan va bu vazifani ayni paytda ham sharaf bilan bajarib kelayotgan insonlarni kasb bayramlari bilan tabriklashga oshiqamiz. Albatta, har birimiz istalgan sohada mehnat qilmaylik, ustoz va murabbiylarga ehtiyoj sezamiz. Avvaliga maktabgacha ta'lim muassasasi, keyin maktab, navbati bilan oliy o'quv yurtida ustozlardan saboq olamiz. Ota-onalarimiz esa bu borada bizning bir umrlik yo'ldoshimiz. Bir necha yildirki yurtimizda 1-oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kuni umumxalq bayram sifatida keng nishonlanib kelinmoqda. Ming-minglab murg'ak qalblarga ezgulik yog'dusini sochadigan, o'z o'quvchilariga hayot maktabini beradigan mo'tabar zot o'qituvchi va murabbiylarni bugungi kasb bayrami bilan muborakbod etish maqsadida Xorazm viloyati hokimligi binosida taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Unda viloyat hokimi Farhod Ermanov ishtirok etib, davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyevning 1-oktyabr ustoz va murabbiylar kuni munosabati bilan yo'llagan tabrigini o'qib eshittirdi. Shundan so'ng faol o'qituvchilarga o'quv tarbiya jarayoniga faol xorijiy tajribalar, innovatsion axborot kommunikatsiya texnologiyalarini keng joriy etish ishlariga qo'shgan hissasi, o'quvchilarga ilm-fan asoslari va zamonaviy kasb-hunarlarni o'rgatish, ularning intellektual salohiyatini yuksaltirishda qo'shgan hissasi hamda ijtimoiy hayotdagi faol ishtiroki uchun orden va medallar topshirildi. Men matematika fanidan Litsiyada ders beraman. Okuçularımını Ali oku yurtlarına tiyarlayıpman. Xuda şükür 90-95% okuçularım okuşa girip durdu. Şunun için bundan kinem özümden kolumdan gelince minnetlerimde ayam iman şu perzantlarımızın en esil perzant bulup yetişlerine. Köp yıllık iş faaliyetimdeki minnetlerimi kemtaranına bakalıp beni mükafat getirdim. Tavsiya qilgan hurmatli yurtboshimga, xalqimga o'z minnatdorchiligimni izhor qilaman. Bu bergan ishonch faqat menga emas, barcha viloyatimiz, O'zbekistonimiz, litseyimiz o'qituvchilariga bergan e'tibor deb bilaman. Farzandlarimizni qo'limdan kelgancha ularni O'zbekistonimizni eng asl farzandi qilib tarbiyalashda o'z kuch g'ayratimni ayamayman. Я получила орден Дуслык. Это, значит, государственную награду. Я благодарю за благодарю нашего президента и, конечно, нашего хакима Фархада Уразбаевича за такое доверие, оказанное мне, и, конечно, за большую помощь, оказанную нашей школе. Сейчас мы работаем с удовольствием и та награда, вот, которую я получила, заслуженная награда, это не только моя награда, но это вся награда всей сферы нашего образования. Я благодарю, большое спасибо за оказанное доверие. Своим трудом я надеюсь, что я оправдаю эту награду. Мне очень хурсанчилик, что шухрет медаль бенен тагдилан. Факат мейне, факат ты санат чаллана, ты санат ахлана, ершин ютхада болима. Mana prezidentimiz o'zi san'atga, milliy san'atimizga chuqur e'tibor berib turganini boisi mana maktab, maqom maktab internatlarining ochilishi shu borasida yangi milliy institutlarning ochilishi san'atimizga xos bo'lgan mana shularni nima deymiz? Qilingan mehnatlar, shu qilingan ishlarni ham san'atkorlarni qilib turgan ishini e'tibor olish olgan holda mana bugun shu shuhrat medaliga tavsiya qilib turaman, xursandman. Xudo xohlasa kelajakda bundan ham chiroyli ishlarni boshlab ko'ramiz, mana qilib shu chiroyli san'atkor davlatimizga, respublikamizga xizmat qiladigan chiroyli kadrlarni yetishtirib berishga va'da beramiz. Xudo xohlasa mana boshlanishi hozir maktab bo'lsa, keyin xudo xohlasa katta bir institutlarda o'qib davlatimizga foyda keltiradigan yigit qizlarni ulg'aytiramiz deb chiroyli san'atkorlar chiqishini tilab qolamiz. Rahmat.
Taqdirlash marosimining davom olaroq Ogahi nomidagi Xorazm musiqali drama teatrida kasb bayrami munosabati bilan konsert dasturi o'tkazildi. Ustoz deganda har qaysi inson ko'nglida chuqur hurmat, ehtirom va cheksiz minnatdorlik tuyg'ulari, shu bilan birga hech qanday boylik bilan o'lchab va ado qilib bo'lmaydigan qarzdorlik hissi paydo bo'ladi. Ustozlarimiz o'g'iti, keksalarimiz pand-nasihatlariga amal qilib borsak, aslo kam bo'lmaymiz. Bu bilan ustoz va murabbiylarimiz oldidagi ilk burch ni ado etgan bo'lamiz. Haqiqatdan ham ko'z nuri va qalb ko'rini butun ongli hayotini yosh avlodga bilim va tarbiya berishga, ularni milliy va umumiy insoniy qadriyatlar ruhida kamol toptirishga bag'ishlagan bir so'z bilan aytganda, vatanimizning ertangi kunining poydevorini yaratayotgan bu insonlarning oliy janob mehnatiga har qancha tahsin aytsak oz. Kun xabari.